bilan kirib Bu qizimizga Sirdaryoda doktorlari Mirena spiral qo'yish tavsiya qilganlar, chunki bularda adenomioz miyomi bor ekan. Adenomioz miyomi bor qizlarimizga Mirena spiral tavsiya qilamiz, chunki bularga oddiy kumush hech qaysi spiral to'g'ri kelmaydi. Ko'p qon ketish beradi. Va boshqa qizlarga ham agar hayz paytida ko'p qon yo'qotadigan bo'lsangiz, spiral hech qaysi yoqmaydigan bo'lsa, Mirena albatta yoqadi. Mirena bu o'zidan gormon chiqaradi, endometriyni ingichka qilib, matkani davolab, ya'ni ikkitasi birdaniga ham homiladan saqlaydi 100%, ham miyom adenomiozlarini davolab turadi. 5 yilgacha ishlaydi, 5 yilgacha ayolni homiladorlikdan saqlab ham davolab turadi bachadonini. Bu intimni konturni plastikadan keyin 4 kun jinsiy hayotda yashamay turadi ayol kishi, chunki gel turib olish kerak. Bularga ham Mirena qo'ydik, ham konturni plastika qildik. 10 kun jinsiy aloqadan saqlanib turasiz. Issiq vannalar qabul qilmay turasiz. Xo'pmi?